Yo, это кое-что. Патрон Battle, Bazi Stars Level. Yeah. Intro o'ylama, yozay nimani. Kumering so'rasa, yozay nimani. Но gapirdim ijodsa, yozay nima deb. Marifma ko'rsatsam, san yozay meni. Mana versuslarimda san tutun shag'am. San bilan versusda butun shahar guvoh bo'lishadi ochiqchasiga, bilib olishadi sani qarshimda turishing sharafligin. Bola ilmadim san'atini ikki pulga, stilim kelib hayotini tikib borgan. Round san uchun zina bo'lar tikka ko'rgan. Manga qiziq taraflarini nimasiki bo'lganman. Bu duel ko'rmadi brand otiladi pau pau tatik kalibrim versusda siqildi yonib tanigi bilan ukalar ko'rib etadi bandali брат. Bolani javob beradi har bitta organi xayolida yutadi va vangani targan. Bu suyuqligi javobim bo'ladi unitaz, chunki mana panchlarim orasida vegetarian. Mani o'yinlarim duel otiladi 3ga 1, o'rtog'ingda 5ga 1, nosanda 4ga 1. Endi bir uxla uxla orduni oldiga bir, chunki zo'rlab yuborishgan bolani 16ga 1. Tuyulishi mumkin becharaga g'alati, bugun raunddan keyin bo'lib qoladi fanatim. Chap ko'sasiga yoziladi ko'sh shaxlati, sani bichok kabi otaman ulanadi. Bu duel ko'rmadi brand otiladi pau pau tata kalibri versusda siqildi yonib tanigi bilan ukalar ko'rib etadi bandali брат. Zerikarli trek, zerikarli stil, zerikdim battledan o'rimi yo'q. Replaringni eshitib yoqamni tishladim, lirikami yoki pornomi yo'q. Mayga jang holatda chiqibsan jangga, ovozing ko'tarib bazart berib, yutaman deb baylanib bo'ljamga, qaytasan ortingga задний berib. Intro o'ylamay yozay nimani. Kumering so'rasa, yozay nimani. Но gapirdim ijodsa, yozay nima deb. Marifma ko'rsatsam, san yozay meni. Mana versuslarimda san tutun shaham. San bilan versusda butun shahar guvoh bo'ladi ochiqchasiga, bilib olishadi sani qarshimda turishing sharafligin. Oliy ma'lumot demak ko'chirmachilik san'atingni ezga лобма лоб kelsang buzadi-yu san'atingni. Fatality ko'rsatib beraman shu versus rap bu battle'ga, fakt bilan yondashsam, do'stlaring tupurar betingga. Gapga javob berish fursati yetdi, ittaraman deganlaring san teshib ketdi. San kabi MClar raundlar davomida komaga tushirib bitta bitta tepdim. Tembiring bilan valdiraman man gap battledan tashqari itaradi har kim. Ko'p punch tiqmadim, kamina kam gap, xohlasang karta o'ynaymiz kartkam. Stabil ijodni maqtama debil, san kabi mingtani qilaman dabil. 20 000 so'mlik хуёвый tarif vitamin yetishmay bo'lgan san rahiy. Жалко bu sanga agressiv drill battledan kicksan, пошёл иди. Yutqizib kommentda qilmagin miting, yerga cho'qdir yo'q bo'lgan hurmating. Ishlamas rep radarlaring tezligimni oldida, sanga ham qoyil gapirasan og'zingni to'ldirib. Lekin ogohlantiraman boshlanishida, man versus qilsam raqibim battlega motivini o'ldiraman. Battle'da прикол, yana yengillashtirilsin nima? Azartda yutaman, kebaring. Oldimga nechta samala, orada katta farq. Qoliping ko'chiraman, nomingni o'chiraman, Kenzo. Vertoda ko'p sakrama, realda yutaraman tez. Anonim shoshdi, ritmni eshitmadi yoki. Plagiat qilish ham evi bilan. Запись qilding qaysi yering bilan? Mag'lubiyat ta'sirida qolingillab, san aytgan MC mani tengim emas. Hey, ortga nazar tashla, ketingni qonatmagan kim qoldi o'zi, a? Izim so'rama aslo, qatorimni ta'siri qoldiradi bir so'rata. Типа sandan ustasi yo'q, sarf qilasan matnga yuz xil siyoh. San uchun bosib o'tganlaring man uchun bo'ladi asli просто bu yo'l. Ko'rsatadi bu trekim o'rtadagi darajani, akush bilan versus qilaman deb chorlading ajalni. Jonni sug'urib murdalarni, missiyani bajarib, mundarija bo'yicha ketin qonataman bolachani. Ko'rsatadi bu trekim o'rtadagi darajani, akush bilan versus qilaman deb chorlading ajalni. Jonni sug'urib murdalarni, missiyani bajarib, mundarija bo'yicha ketin qonataman bolachani. Pornoga soundtrack bo'ladi har bir treking, hakamlardan versusda plyus olish oliy tilaging. Level haqida pachqama osilib olib yumurtamga, sani bu beeflaring xuddi TVdagi yumurdagi hakamlarga turmasang ketingni tirab, versus bo'lishini bola kelding kutilab. Man battle propiska egasiman aslida, yetarli san kabi bo'lgan kelgindilar. I'm back, ko'rsatib beraman comeback, san tomon qilgan atakam go'yoki kamdek. Xuddi ijtimoiy tarmoqdagi videoga o'xshatdim, ozmuncha mehnat ketmagan удаленный kontent. Porno to'lgan tafakkurda tatib ko'rmassan g'alaba, shuncha yillik mehnating oqlamas battle talabini. Beshta bit kifoya versusda bo'lib jinoyat keltirib berasan trekda 10 minut to'qima hikoya. Типа battle MClik zaboncha tilingan opponentni o'xshataman ko'pini ko'rgan kelinga. Gaplarim andoza emas, qisqa metrajli filmdan trek запись qilish payti нагрузка tushar tiliga. Ey, типа munajjim, natijam ko'rib qolar jim, makush bilan versus deb qinidan chiqibdi qorachi. Yiqilar ekan battle MClar san bilan versusda, qani qo'lingdan kelsa battleni taxtidan qulachi. Ey, stylimdan tushadi bola rep komasiga, qaytarib berolmas hatto repga maning ham. Double punch o'qimadim NFP. Rapga orqa foni aytishganda хует qilib yozma rap kanalingga. Kill off the beat, og'zingga beraman sani o'lik. Raqobat qilib beraman battle replaringga. Yechimim topilmasa aslo sanlaganman asli sinov. Xuddiki kamina bo'ladi sani bu rapingni muzlatuvchi qirrov. Ey, trek bermasam yutding degani emas. Chisaringda jang xohlagan asli san emasmi? Qayta vers xohlasang to'lab qo'y mehnatim batali. Har qanday limitga roziman, faqat shugina talabim. Sahnada apokalipsis bazili o'zligiga raqib xuddi laychi it misoli qilib kelarkan taqib. Rap aytishdan ko'ra borib aylangichga turbada puling bersa ko'rsat qimirlatib turbadan. So'kinib baqir chaqir qilishadi, lekin черный ga tiqib yuboradi sizni. Shu maksimum qiladigan ishi shu gruppalarda akillash, gruppalarda вообще yozish, shu maksimum. Yutqizib qo'ysa yo'q bo'lib qoladi. Patron gladiatoriga qarshi chiqaruvchi harf tvar. Battleni bozor desak, bu yerda san o'ynab tovar. Manga qarshi trek qilib jillat ovoz baland. Battle rap klip tormasdan aylantirib dema talant. Ig'itib botaman har bitta qatorda pachingga beraman doimo chap. Guvohi bo'lasan fenomen daraja mo'ljalim ostidagi o'lja. San kaminani ortidasan хуйня MC'larni sortidan. Battle rap to'kin bo'ladigan bo'lsa ranjisan bergan bortidan. O'zgaradi har bir trekdan. Tez tavbani taypa defter joylagan turbani yana tiqaman u qayta.